Zabiullah jon g'amgin bo'lib yuragimga bir tasallo bo'lsin deb mashhur yagona shoirimiz shoir Nuramatjon Oshiqbacha bilan ham tamas bo'lib bu dostonlarni, bu she'rlarni farmoyish beradi. Vafo sevgilisidan Zabiullah jon savol qiladi. Vodangda turolmading, ay bevafo bevafo, dilim shikasta qilding, ay bevafo bevafo, sinamda abkor qilding, ay bevafo bevafo, zindagim vayron qilding, ay bevafo bevafo. Va'da berib kelmading, ko'zimni qilding gado, aytding sababini, nimaga bo'lding judo? Agar sen yolg'on aysang, margingni bersin Xudo. Agar sen yolg'on aysang, margingni bersin Xudo. Ay bevafo quloq tut, ibrat ol bu so'zimdan, seni zulming bilan yosh ketadi ko'zimdan. Kecha kunduz javrayib ketib qoldim o'zimdan, kecha kunduz yig'layib ketib qoldim o'zimdan. Seni hech xabaring yo'q, qilarman dadib figon, boshqa mendan gaplashib sen meni qilding vayron. Dilim shikasta qilding, sen menga aytib yolg'on. Yagona shoirim shoir Nuramatjon Oshiqbacha bilan ham tamas bo'linglar. Yordamli qo'shiqlar uchun 0098990 787 62 73. Zabiullah jondan nola qilganlarini eshitib, bevafo nomard qiz ham Zabiullah jonning savollariga javob beradi. Xohish qilaman sizdan, g'amlaringizni tashlang, boshqa bir qizni topib, siz vaqtingizni xo'shlang. Xatolik bo'ldi mendan, yoringizni bag'ishlang. Xatolik bo'ldi mendan, yoringizni bag'ishlang. Bundan yig'lab yotsangiz, dardingiz bo'lar batar. Dilingiz shikasta bo'lib, yashash bo'ladi xatar. Toping boshqa bir qizni, bu dunyo o'tar ketar. Vaqtingiz xo'shlab yuring, bu dunyo o'tar ketar. Mani gunohkor qilmang, bag'ringizni tilmadim, qismat yorlik qilmadi, sizing bilan bo'lmadim. Ota-onam majbur qildi, bevafolik qilmadim. Ota-onam gunohkor, bevafolik qilmadim. Malomat qilmang